Dostlar, barchaga salom. Sizlarga o'zimizning akamiz Rossiyada yurib, do'stlar, ekskavator bilan shug'ullanib, ekskavator haydab, do'stlar. Va shunga o'xshagan pul topar spetstexnikalar haqida video qiladigan ajoyib kanalni taklif qilaman, do'stlar. Bu kanal, do'stlar, nafaqat unarsan o'rganasizlar, balki do'stlar, prava olishlarga ham bu akamiz yordam beradi. YouTube kanal Andijon 60 deb nomlanadi. Mana bu yerda rasmi turibdi va do'stlar, kommentariyada silkasini qoldiraman. Kirib vatandoshlarim bemalol kanalga obuna bo'lib, videolarimni tomosha qilsalar bo'ladi. Ajoyib foydali kontentlar bilan, do'stlar. O'tib Mahmudjon kanaldan salom deb bo'lish esdan chiqmasa. Rahmat, o'zlaringiz ehtiyot qilinglar. Albatta, kanalga ham o'tib obuna bo'linglar. Rahmat hammaga. Atiga 297 ming so'mdan boshlab 1 million 550 ming so'mgacha bo'lgan ajoyib islomiy to'plamlarimizni siz azizlarga tavsiya etamiz. Yumshoqina joy namozi, arabcha hamda kirilcha Qur'oni Karim, mushkambar, obizamzam suv, elektronika hamda toshli tasbihlarimiz, Ka'batulloh shaklidagi kattalar hamda yosh bolalar uchun to'plamlar. Baxmal materialli qutilarimizda hamda koja materialli qutilarimizda xuddi shunaqangi islomiy sovg'alarimiz mavjud. Tak qismida Jannatim onam degan doimgidek joy namozlari ham bor. Shu va shunga o'xshash islomiy sovg'alarimizni O'zbekistonning barcha hududiga yetkazib berish uchun quyidagi nomerlarga Telegram va WhatsApp orqali murojaat qiling. Dastlabki xizmatimiz mutlaqo bepul. Mashina bilyaptimi aka? Ha. Hech bo'lmasa pattani puliga yarashib o'tiring mi yerda, soting. Pul ko'pa, ha? Yashay. Ha, xudo xolasa aka qiladi. Mahmudjon kanal reklama qilgan o'rtoqlar qiladi. Bering endi. Siz foyda olmayin deyapman. Bu masada bitta ish qilingsiz, shogirdmisiz? Men foyda olmayman, hozir aka sizga qolganimni menga bering, bodir akanga deya olasizmi?
Yemesin. O tiket bringa. Bu adamı şuna kılar. Demonak tutuyor. Peki mi hatta kadının cipsi. Ay tiket. Bu adamı kadar yemesin. Derin ya. Kadar kadar. Dedi ki size kerime 96 dediğinden belirli de. Olmazsa olmadı mı böyle? Satıyorlar. Bana aylantırıp koydum doğrunu. Kardeş ya. Ardan da bunu at kendi Bahadır Aka siz fazla koydu. Nehne pirgi açın ne? Açın değil mi annem ki? Uka mı bu? 50 dolar koydu. Ya pul uçun diye. Polası 1 milyon yakmış bir ara. Hareketi yaptı siz beni açın. Hiç bir yok. Çünkü borçta durup da. Bu kendi gücünüz oldu akıl yapma. Bana mesela Aka'ya halı kelle koydu. Okunu alamadım. Aynen hadi yaş göre yaptı. Aşı uçun ettim de siz ya. Doğru mu Aka'ya sizden halı kelle koydu. Bakın ben kurup çıkıyor gibi uzun görse değil. Bunu gözümü görüyorsun. Yani şartını görüyorsun ama eğer siz yakışık olsaydınız pulunu alayım yapmanız gerekiyor. Biz getirip kurtarız. Maslahat, atletin bu kadar. Yok yok yok, ben onunla şu buldum. Kurtarımızı verin. Verin hocam, katkali kumayın. Siz korkmayın. Demeden ben ise de şarayete bu yerda tursak turaveramiz, radnoylar undan suyomkani qilaylik, foydali ish, to'g'rimi? Foydali ish, koeffitsiyent yuqoriroq bo'lsin. Hurmatli vatandoshlar, Mahmudjon kanalining qadrli obunachilari, sizlarga Tashkent Motors'dan do'stlar juda ham katta partiya kelgan. Ko'rayotgan bo'lsangiz do'stlar, Jack M3 bu biznesmen akalarimizga xususiy bog'chingiz bormi? Hammasi kerak edi. Xohlasangiz kattaroq do'stlar, Jack M4 bu yerda Jack M3ni oppog'i bor. Bratishka, men Jack M3dan M4dan oldim. Pul toparlardan kerak deganlarga do'stlar, vodovoz desangiz vodovoz bor do'stlar. Kran desangiz kran bor do'stlar. Yo'q bratishka, elektromobil mingim kelmoqdi, kelyapti desangiz do'stlar, BYD'ning hamma turidan bor do'stlar. Song Plus'dan tortib Audi'gacha bor, hamma-hammasi bor. Va bizda do'stlar 25 tonnali, 30 tonnali do'stlar tentli, tensiz gruzovoylarimiz ham bor. Nima qilish kerak do'stlar? Ekrandagi nomerlarga murojaat qilish kerak. Mahmudjon kanalidan oldim desangiz, xudo xolosa chotga qilib yetkazib beramiz. Aytgan hamma mashina ham do'stlar nalichida bor. Albatta murojaat qilinglar. Xo'p, o'zimiz akalardan ekan do'stlar, Damas 2 o'zimiz obunachilardan. 15 dedingizmi elini? 15 akalar. Kraskasi qanaqa aka? Kraskasi oldi kapalagida. Oldi kapalagida bor. Yurganichi? Yurgani 150. 3000 yurgan do'stlar, avtomashina 2015. 153 ming yurgan. Madaniyatli mashinasi desiz? Balonlarimiz ko'ryapsizlar do'stlar, 14 razmerda. Hop, linonim. Salonlar luks do'stlar, multibar. Koja. Ah, mana sizlarga. Pult, mult, pishalka, mishalka. 153 ming yurgan. Patologlari mana do'stlar, koja pishkar. Bo'lgan stoykalarigacha pasiyet qilib chexollarimiz mana. Yomonlar qilingan holati. Bemalol murojaat qilib olib ketaverasiz. O'zingiz nomingizda? O'zingiz nomingiz. Mosti qanaqa buni? Mosti. Mosta ham yo'q joy-joyda. O'zlari mingan, tayyorlangan mashina o'rtoqlar. O'zlarining nomida o'zlari haydagan mashincha. Mana. Pol uchukam deganlariga pollari mana birodarlarim. Shumkachalarni qilib qo'ygan. Hamda o'ng tomondan stokerni ham holat ko'rinishlari do'stlar. Tepa tomondan ko'rinishlari, chap tomondan ham holat. Javob aka, kamchilik yo'q yurishtirishiga. Puli qancha buni? 8000 jam bor deyapti. 8000 akalar kami bor ekan. Variantga berasizmi? Variantga siz yaxshi minaman degan odamga beramiz. Necha puli bor ekan? 2000, 3000 puli bor ekan, beraveraman. Madaniyat qaysi tomon dedi? Madaniyat ish paxta bo'ldi. Madaniyat dedi. Ha. Bo'ldi aka, nomeringiz? 33. Aha. 522. Aha. 1197. Radnoylar, telefon qilasizlar o'zlaringiz egalaridan paxta bo'ldi, madaniyatidan do'stlar. Shumka pumkami yo'q. Bo'lgan ekan. Главный сака арзонроq beraman. Variantga ham yaxshi odam bo'lsa beraveraman ukam demoqda. Nomerni aytdi akamiz, yozib olib murojaat qilib yaxshilab o'ylab keyin telefon qo'yinglar aka. Aka bozoringiz bersin. Xo'p do'stlar, Damas 2 2008-yil ishlab chiqarilgan oppoqqini. Balonlarimiz 12 tonirovkalar qilingan. Chep kraska qanaqa bunda? Bu yerda, bu yerda bor. Bu ham sharxonmi? Qayerdiki mashina aka? Balon 12, bulog boshini boshlasa 410 ming yurgan, tarpetka, afshipka, patolog do'stlar va mana sizlarga ko'rinishlari holati stoker. Motorlari yaxshimi aka? Hada o'chasichi. Muslari qanaqa? Musta ovozi bor, xiyoldagi motorlari zo'r do'stlar. Mana haliga aytganingizdek choklari, taraqlari deb aytasizlarmi? Tomondan ko'rinish choklari. O'ng tomondan ko'rinishi. Pol ukam deganlarga pollari.
bu holatlar ham mana. Xullas murojaat qilib olib ketaveramiz jigarlari. Mana sizlarga ko'rinishi. Nechta pul bo'ladi pul aka? 5,5 kami bor. 5500 kami bor. Variantgachi? Naqdga do'stlar gaplashamiz. 5500 kami bor. Bozor qancha qildi aka? So'rashyapti, qilishyapti. 5 ta pasta berasizmi? Yo'q, 5 ta pasta. Nomeringiz? 90 760 0079. Boy aka, sog' bo'ling. Jigarlar telefon qilib aloqaga chiqib olib ketamiz. 5 nusida dangala deyapti. Maslahat to'liq qilib, keyin turinglar telefonda qilib. Xo'p, ukam deganlarga 15 mana. Qaymoq rang akalarim 15-16 lardan ko'p ko'rsatardi, hozir hozir kunda kamaydi. Mana bitta chiqib qoldi. Bu 12 razmer balonlar ekan. Balonlari qaymoq rang. Kraska qanaqa aka? Kraska. Kraska mana mana stoykada yengil. Mana kapalaydi, yemaydi, ketmaydi. Shunali. Motor aka xadavoy, must. Qanaqa? Aka yangidi. Xudo xohlasa yangi dedi do'stlar. Motor xadavoy mostlari. Ovoz ham yo'q, ovoz ham yo'q, kelaverasizlar. Xo'p, dokumenti ham joy-joyida, yurishtirishi ham joy-joyida ekan deyapti. Ichlari mana do'stlar, tablochalari, afishkalar qilib qo'ygan, chorningki qilib va balonlarimiz ham mana radmovlar ko'rasizlar. Aha, aha, xullas. Bu tomondan ham ko'rinishlari, stoykalar holatlari. Murojaat qilib olib ketaverasiz. Pul uchi aka? 7000 chi o'tib beraman. 7000 akalar jinday o'tib beramiz aka. Chapallagida bor, mordida chicha bor, yo'q. Malol ko'rasizlar. Variantga kelishamizmi aka? Bank barter bo'lursa kerak-a? Nomeringiz? 90 759 54 53. 759 54 53. 15-yildan so'raganlarga zakasnoy telefon qilib birinchi maslahatni zo'r qilinglar do'stlar, keyin qilinglar. A to menga gap tegib qolyapti. Shuning uchun не спешите, пожалуйста. 2007 turibdi, qaymoq rang yonida do'stlar 15 ta. Kraska qanaqa boy aka? Kraska 30% 40% kraskasi bor. Motorlar gum. Motorlari gum. Shipkalari qilingan, patologlari ko'ryapsiz. Xudo xolosa jajaydi. Xo'p. Mostichi ship. Yaxshi. Muslari ham yaxshi do'stlar. Motor, xadavoy, korobka, mus kamchilik yo'q u mana. Ha, u rezinkalarni almashtirib qo'yadi xadavoyda. Qayerdagi mashina aka bu? Asakaniki. Asakaning mashinasi do'stlar. Mana ko'ringlar holatlarini, bu tomondan ko'rinishlari, ichki salon, holat, tamom patologlar. Yaxshi. Va avtomashina orqa tomonlari ham mana ko'rinishlari. Xo'p, aka, benzinga yuradimi mashina? Benzinga yurmaydi, gaz. Foli tegmasmikan orqasi? Bitta ko'ringlich. Tegmayotgan, ochering. Ochering, men mana ochering, tegmayotgan. Polini ko'rsatmasam, akalar xafa bo'ladi-da. Hamma yo'q o'ziniki. Aha. Mustavoz yo'q dedingizmi? Yo'q. Ostdan yo'qmi? Yo'q. Ana do'stlar. Mustda ham ovoz yo'q. Yurishtiruvchilari hamma yo'q ekan, gum deyapti. Narxchi? Narxi ham gummi? 800 tushib beramiz. 4000 ekan-da endi sotilishi. 4000 ni teparog'ida ekan do'stlar. 4800 kam bor. Variantga berasizmi bir? Barterchi? Barter ham bo'lmaydi, pul kerak. Bozor qancha qilyapti aka? 42,5 qildi. Nimaga pul kerak? Rossiyaga ketyapsan? Yo'q, stroykaga pul kerak yo'q. Radnoylar telefon qilib aloqaga chiqib olib ketaveramiz. Nomerni ayting. 97 982 82 86. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin. Pul kerak, sotilyapti shuning uchun. Xo'sh, bey makamon. 2000 nechchi bu? Kraskalari qanaqa? 30% kraska bor, yili 2009, yana bitta Damas 2. Aha, mana do'stlar. Inonomlar qilingan, yurgani 370 ming. Aka bu qayerdiki? Asaka. Motor xadavoylari, mostlari qanaqa? Zo'r kamchilik yo'qmi mashinada? Dokument o'rtoqlar, hozir bozorda unaqa oldingidek dokumentsiz mashinalar do'zi yo'q. Hamma shu turib ketgan, notarsa pul sanashga o'rganib olgan o'rtoqlar. Shuning uchun ko'p ham so'ramayapman. Yana gapirmayapsan, dokumentini so'rab qo'y, tudda suda deb yurmanglar akajonlarim. Bu 9 bo'lgani bilan yaxshi ekan buni holatlari. Ancha-muncha yaxshi minilgan ekan-da.
Müstiyem yok dedi zaten o vas. Pulu çi pulu. 57'ler biramız. Variant diye birazsın. 5700 götü biramız. Nakdke ortalar kamı var. Numeriz. 99 lir. 655, 22, 37. Bazar kaldı mı böyle? Kureşte. Akı bazarız versin. 2970 min yürgen. 5700 kamı var. Dayıca at. Hap getiler ey. 10. Yine 2010 dostlar. Hazır bir maçtan yanıda durdu. Bunusu appakını. Balonlarımız 12 ike. Kraske kanaka. Hacake. 30% kraskası var dostlar. Motor hadi böyle yakışı mı? Anlasın. Mosçu mos. Bir kadar minip teşhir olur aslar dostlar. Moslarını ya mehsir yaptı. Anlasın ya. Karınışı, stokarın halatı, talopları, tamamını anlasın. Müracaat kılır aslar. Değil mi ola keder? Yok ki de bozuru keseyler. Ama da nasipti. Minip görüp, haydap görüp. Keyin barakasini qilib olib ketaverasizlar. Orqalari ham mana pollarini ko'rsataman hozir sizlarga. Pollari mana radnoylar ko'rishlari mumkin. U tomondan ko'rinish pollari. Ha do'stlar, choklari. O'ng tomondan ko'rinishi stoyka holatlari. Bu tomondan ko'rinish do'stlar, chap tomondan holatlari yaxshi. Xullas murojaat qilib aloqaga chiqib olib ketaverasizlar. Telefon qilaverasizlar jigarlar. Narxini necha pul deyapsiz aka buni? Hoca aka aytdi, 58 narx. 5800 kam bor. Variantga, barterga. Bo'lmaradi, kelishilgan hozir bo'lmaydi. Kelib kiramiz. Yo'q. Bo'ldi, nomerlarni aytib qo'yinglar. O'zingiz nomerlar. Yo'q, beraman sizga. 30 nechilik? Hozir bo'lmaydi. Hozir sizga. Hozir. 77 lik. 262. 262. 0151. 0151. Bo'ldi, bozorlar bersin. Telefonlar qilaverasizlar akalar. Kaltaylar qanaqa? Audi ile kabli damas 2 2010. Ha? İçigi ötken strashnik altan yok eken, oracura usuzda kraskası var 30% eken dostlar. Bemol aytib o'tirgandek, o'sha tekshirib olaverasizlar. Moshina yurgani 289 000. Mana akalarim, kataloglarini ko'ringlar. Arshiklar qilingan. Holatlari yaxshi. Motori rasxod. Mustabara vazı. Ekki de bana mı gebo? Hadi oy için hadi oy. Hadi oy zor. Balonla yan gibi oyun. Balonun yan haz korsu tamam dostlar. Hadi oylar okuyam. Zor da yaptı. Westlake digen balonlar eke. Radın oylar. Valla ki bana bu yakayın yapışıp kaçan artık bu oyun. Bana bu yan tam ondan en biti korsu tesler ki. Benzin yürüyor mu? Benzin yürüyor mu? Yürüyor mu? Bakıya mı var dostlar? Muamması yok. Jok jok xullas. Va mana sizlarga ichki salonlari, patalo qismlari, ko'rinishlari, bu tomondan choklari. Narxini nech pul deyapsiz, shep? 54 cha tushib beramiz. 5400 jinde kami bor. Variantga beraverasiz. Yo'shlik deyar, variant urush qolamiz. Variantga kelisha olmaymiz. Bozor qancha qildi buni, aka? Hali qilgan endi olib chiqdi. Nomeringiz? 93 4li. Aha. 386 33 35 94 ko'di bilan do'stlarim. Kechasi ham qilishaversin. O'z nomeringizni ish qilib? Bilmayman deb qo'ying. Uxlamayman. Bo'ldi aka. 235 000 yurgan ekan, yili 2015 do'stlar. Balon 12, gazi bor, temir gaz. Qayerdagi mashinaga? Shahardagi, Andijon shahardagi. Kraskasi qayerda? Kraskasi o'tib ketdi. Ustasi yo'q. Yerda bu yerda teshirtirib olinaveradi. Yurganini aytdim do'stlar. Bu yerda baraka bo'lyo. Karotkalari yaxshi. Mo'st ovoz bordir aki? Yo'q, yo'q. Yo'q ovoz. Mo'stda ham do'stlar ovozlari yo'q ekan. Motor hadavoylari ham ekan, yaxshi deyapdi. Ana sizga salonlarimiz. Holatlari. Choklari. Yurganicha ukam 235 ming. Sizinga chexollar kiydirib qo'ygan. Afshipka patologlar ko'ryapsizlar do'stlar. Benzin gaz yuraveradi aka. Benzinga ham, gazga ham yuraveradi akalarim. Mana ko'rishlari mumkin holatlarini, ichki salonlarini. Bemalol. Xullaslar, polini bitta ko'raylik, brat. O'z nomingizdami? Shab turing, shuni ko'rsatib qo'yaman. O'zlarining nomida o'tegadi aka, shab turing.
dostlar. Şum keçeleri. Bu tamam da şum keçeler. Neç pul yapsın şimdi bunu? 6200 kamını kılıp beremez dostlarım. Variantke beri orası mı hakem? Öl Murat. Bartır için. Yok bartır gelmiyor. Bartır gelmiyor. Tolga bank mı? Pazar kanca kıldı bunu? Yeni çıktı ya. Tamamız. 90 50 750 06 60. Bağlı. Hake, pazar izbesi. 15 dostlar. Tursun hemen demeyiz ya. Verin yine hake. Bulu nakt. Nakt mı buluz hake? 50 dolar kamı gel. 50 dolar sonra 50 dolar köt vereyim de. Hmm. Verin. Bir şey yok. Balonlar 12 iken, linonlar bu iken. Ana dostlar salonların görünüşü. Afçıklar. Moşna 2005, cigerler. Hop, ake kaltayları kanaka bu ne? Yengeli yelpe bor, atak unaka korkunçlu kaltagi yok moşinçelerde. Afçıklar kılınken patologlarımız, eşiklerimiz amana bunu kanka afçıklı dostlar. Balon kısımları amana. Motor xadavoy karobkalar qanaqa ki? Musta doshi yo'q, karobka zo'r. Musta doshi yo'q. 1000 km/da. Yarim metrda. Aha. Tushunali. Musta chi musta? Must chi must? Muslari jim do'stlarim. Musta umuman doshi yo'q ekan, karobka zo'r. Avtomashina sizlarga ko'rinishlari holati, sidinchi xollar. Afşipkadan kılınken patologlarımız ham görünüşü dostlar. Ve bu tamamen bana çok kısımlar. Benim oğuz doğrusu müracaat kılıyor aslar. Çokları. Ve bu tamamen görünüşler çoklar. Pulunu bir keleştirip verin ya ki. Vaziyatı görüyor siz o yüze etmek için. Bir de taşı gelmişsiniz. Koyular ya. Dostlarım. Pulu kança indi bunu? 4500 ot biraz. 2000 pul borga chiqaveradi. Kami bor do'stlar, 2000 puli borga, bir oy bir oy. Sentyabrda beraveramiz. Beraveramiz. Bozor qancha qildi? 3.5 ga bermayapti. 3.5 ga bermayapti. Nomeringiz? 97 lik. 166 83 83. Bo'ldi. Jigarlar telefon qilib aloqaga chiqib, olib ketamiz. Variant tajdan yo'llari bor. Rahmat aka, murojaat qilaverasiz. 2005 ekan aka. Verin. 2013 256 bin yürgen balonlar 13 dostlar kraska kanaka ki 20% kirilolarda kraskalara bor avtomashina damas 2 sizlarga ko'rasizlar salonlarimiz dostlar mana linonum qilingan polik tashlangan dostlar afshipkalarimiz koja va chiqib tushish joylari sidinchi xol stoyka tarpetka salon umuman olganda mana mashinaning ko'rinishi patologlari ham koja afshipka qo'ygan. Kolalar, gariler ha, keler, çıraklı ya. Ne demek diyorlar? Çakların ya, bakın top kursat kolesler. Dostlar çak kısımlar ha. Yaxşı. Ay kolam, kol dem kısa aldık. Tam onların ha, görmüşler kolat. Mustakana kaçı bunu? Mustak yol bor. Motor kada boyları yaxşı mı?
motor mustahil olbor aka. Qayerdagi mashina? Mashina Asakaniga aka. Asakani mashinasi do'stlar. Murojaat qilamiz va poli chukam deganlarga mana pol qismlari ham ko'rinishlari, choklari, pollari bir atishga shunga qilingan demoqda. Bir qator ko'rib o'zlar bahosini berasizlar do'stlar. Va chap tomondan ham ko'rinishlari pollarimiz mana holati yaxshi. Puli qancha buni? 6.5 dan shu beramiz. 6500 do'stlar kamini qilib beramiz. Variantga, barterga necha puli borga variantga berasiz? 4000. Necha oyga? 1 yilmi? 1 yil. 1 yilga do'stlar 4000 puli borga varianti bor. Bemalol murojaat qilib, plus minusini o'zingizlar gaplashib olasizlar. Telefon nomeringiz nechaki? 93-li. 251-07-47 do'stlar telefon qilib olib ketaverasiz. Aka, bozoringiz bersin. Yili nechi buni? Kraskachi. 2007 ikkita joyda petnosi bor do'stlar, Damas 2. Oppoqqina mana balonlari do'stlarim 12 ekan. Xo'p, aka. Yurish turishi qanaqa buni? Do'stlarda ovoz bor-a? Yurgani do'stlar 359000 musta jitcha bor ekan o'rtoqlar, jinday bor ekan. Stokarimizni ko'ryapsizlar holatini. Eshiklarimiz afshibkar qilingan, tarpetka do'stlar bu tomondan ham ko'rinishlar. Xudolasa dokumentlar ham joy-joyda deyapti. Yurish turishi yaxshi. O'sha musta jinday ovoz bor. Gazlari bor 65 talik, balonlarimiz 12. Salon mana sizlarga choklari. Choklarini ko'rib qo'yasiz. Linonum, Pollux, Genia, Patalok, afshibka, mafshibka, xullas hamma yo'q xil. Chiroyli mashina, do'stlar. Orqa tomonlardan ham mana ko'rinishi holatlari. Xudolasa murojaat qilib, aloqaga chiqib olib ketamiz. Telefon qilasizlar, akajonlarim. Xo'p, va mana ort tomonidan ham afshibka stokari, patalok qismlari do'stlar. Bu tomondan ham ko'rinishlari choklari, chap tomondan ko'rinishi holatlari. Poli chukam deganlarga pol qismlari. Va bu holatlari pollari, choklari deganlarga xohlasa bemalol murojaat qilib aloqaga chiqib olib ketaveramiz. Telefon qilaverasizlar. Narx qancha buni? Buni narx qancha? 5 yarimga beramiz. Variantgachi? Chiqmaydimi? 5 yarimga beramiz. Buni yili nechaki? Do'stlar, bunisi qaymoq rang 2003. Balonlarimiz 10 nich ekan, avtomashina tonirovka qilib qo'ygan. Kaltay maltaylari chaki. Mostchi most. Mostami? Most korobka motorlari zo'r. Mashinani hech qayerda ayb yo'q ekan o'rtoqlar, hamma yo'q joy-joy deyapti. Afshibkalar mana, stokarimiz chukam deganlarga stoka qismlari, eshiklari mana buni qanga vakuum afshibka qilib qo'ygan chiroyli qilib. Xullas kelaverasiz. Okay, bu holatlarni ham mana ko'rinishlari. Stoykalari yaxshi. Tepa tomon afshibka, patalok, sidenya kelib ko'rib olib ketaverasiz. Muammosi yo'q. Balonlari mana akalar ko'rasizlar. Va orqa tomondan ham ko'rinishlari mana ko'rib o'zingizlar bahosini berasizlar. Baholasa telefon qilib olib ketaverasizlar. Yaxshi, g'ani orqa tomoni chukam deganlarga mana. Choklari, choklari, chap tomondan holat pollar. Bu nech pul aka Damas birimiz? 5.5 ozgina shu beramiz. 5.5 ozgina kam bor. Variantga, barterga, bankga? Barter bor, bank bor. Yo'q, mashina barter qilinadi. Variantga bermaysizmi? Ajdaniyachi moli bor, qo'yib borgan. Bozor qancha qildi buni? 500 ming yetmay qolgan joyiga o'rtoqlar mayli ajdaniyasi bir oyga beraveramiz ukam demoqda, muammo yo'q. Nomerni aytib qo'ying. 93. Aha. 889. Hop. 91 92. 91 92. Telegramdan. Opa. Bo'ldi aka, Telegramdan ham murojaat qilsalar bo'laveradi. Musofirdagilar telefon qilasizlar, yanada to'liq ma'lumot beriladi. Bosinglar, likelarsiz. Assalomu alaykum. Oliy zarshim. Yili nechida? 12. Do'stlar, 2012 ekan qaymoq rang. Kraskasi? Bor, bir 40%. 40%, 50% kraskasi bor ekan. Balonlarini ko'ryapsiz, 10 nich ekan. Oldaman tomlarini holati. Dokumenti javobi? Yo'q. Qanaqa texnik holat aka motorlar? Alo.
Hadavoy, korobka. Rahmatli. Motorlari a'lo hadavoy korobkalar. Tiniq, yengil bo'lib qilingan, sijinchi bo'ldi do'stlar. 508 ming yurgan. Mustuman davosh yo'q. Davosh yo'q. Teshirtirish olaveradi. Haydab ko'raverasiz akalar, muammo emas. 5200 lat beramiz. Benzingach yuramishib? Yo'q, suv yuradi. Unadim ya suvni pulli qilish yuradi aytib qo'y. Men ichki ham sotib olasiz. Xo'p do'stlar. Pollari, pollari deganlarga, ana sizlarga pollari. Damas so'raganlarga, choq qismlari ukam deganlarga va o'ng tomonlar ham ko'rinishi, holatlari, stoykalari. Murojaat qilaverasizlar do'stlar, butun muomala, cholati, patalonlar. Xo'p, narxi aka? 52 dan o'tib beramiz. 5200 dan o'tib berasiz. Variantga berib yuboring aka, achchig'ingizdan. Variantga ko'payib ketdi-da. Yo'q-da. Bartırç aka. Bartır bo'laveradi, Damas aniqa, Devo mashinalar bo'lsa, Tikodan boshqa. Naqsanaganga qanchaga berasiz sen? Naqsanaganga mi kelishamiz? 5-4 beramiz, ko'p emas. 4.5 atrofida ekan-da. Yo'q, undan baland. Nomeringiz? 5-dan 3-dan shu beramiz, rosa chuchak. Nomer 90lik, 540, 51, 43. Bu aniqa sizning kanalingizga men ob aniqa qo'yib ketdim men. Aha. 2014 bor. 14 pul qancha? Top toza, kraskasi 7200 kam bor. Top toza. Mos motor korobka zo'r, a'lo darajada. Kamchiligi yo'q. 173 000 yurgan. Lyuks konditsioner, konditsionerlargacha bor. Mals. Radnoylar murojaat qilib, aloqaga chiqib, olib ketamiz. Nomerni yozib olasizmi? Ayting nomerni. 90 ko'llik, 661 61 90. Bo'ldi. Mashina ideal holatda. Buni ham o'ziga chiqaverasizlar, o'rtakas. Kraskasi qanaqa? Kraskasi 30%. Do'stlar, kraskasi 30%, 2012. Kaltay paltaylar strashni emasmagi? Yurish turishi qanaqa mashina? Yurish turishi zo'r do'stlar. Balonlarimiz do'stlar, yangi 13. Avtomashina, chakladi, holati. Hojaga charchimayapsizmi? Assalomu alaykum. Qandaysiz? Yaxshi. Renonim, hakalar, poli, kafshipka, patalog. Daje massajni ham birachka podarka deyapti, massaj qilib beraverasizlar. Musta ovoz bor aka? Musta bor ozgina. Ozginami? Ozgina, yes, ozgina. Mana pollari ham. Ana do'stlar, ko'rinishi, holati, pollari ukam deganlarga, pol qismlarini, ko'rinishlari, chap qismlari va chap tomonidan mana stoykalar. Do'lasa bemalol radnoylar telefon qilib aloqaga chiqib olib ketaveramiz. Bu tomonlari ham mana sizlarga balonlarimiz charm. Xo'p. Hop, narxi qancha aka? Mehrni ayting. Variantga berasiz. Bankchi, bank. Bank qilib beraveramiz, variantga berilmaydi, barter qilib berishimiz mumkin. 5 ta atrofiga bitam. Yo'q, 5 ketasiz. Nomeringiz? 93-li. 440. 440. 84-21. 84-21. Bozor qilmadim buni aka. 5300. Aydan yo'llari bor, biror oy, ma'lum qo'yim deganlarga. Aka bozoringiz bersin. Do'stlar, telefon qilib aloqaga chiqib ketamiz. Qayerdagi mashina? Do'stlar, 2013 ekan. Balon 12, traska qayerda? Traska kapotda emas, bir qarich joyda. Qolgan joyi topdingiz. Do'stlar, ash kapotda, orqa bagajda bitta kraskasi bor, bir qarich deyapti. Qolgan joyi toza. Yurgani chishib 310 000 bo'ldi. Motor, hadavoy, korobkalar, moslari vashi zo'r. Moslari vashi zo'r. Mashinada kamchiligi yo'q. Bir qo'l mingan. Mashinada do'stlar kamchiligi yo'q, bir qo'l mingilgan. Balonlarimiz ham mana do'stlar 12 avtomashina salonlari ukam deganlarga salon qismlari, Linonum Polix, Sijinya chexol, tarpetka, afshipka, patalog, stoykalarimiz mana. Yaxshi, benzin gaz yuramaki? Aka? Yo'q, propan ama. Propan ama, benzin, gaz dostlar unca yürümeydi. 50 talik propan 700 km yürüyor. 50 talik propan 700 km yürüyordu. Oho! Ne için biliyordu lan? 100 bin gel. Yok hayır. He? 200 bin. Kullu tuldurmuyor musun lan? Dostlar, telefon kulağı alakaya çıkıp hop getirir misin? Ne için bildiniz bunu? Bunu 67 olsun. Variantı biraz. Yok, variantı olan. Faqat naqd pulga do'stlar 6700 ozgina kam bor, bankini bir ochishga qilib beraveraman demoqda. Nomeringiz?
93'li. 93'li. 122. 122. 02 42. 02 42. Birodarlar telefon qilib, aloqaga chiqib, olib ketaverasizlar. Aka bozoringiz bersin. Xo'p, akalarim, keyingisi ham 13. Bugun 13 ta mashina videoda zo'r chiqdi do'stlar. Bir 5 ta mikini 13 oldim. Kraskasi bori, tozasi, balonlari ham 13 do'stlar. Kraska qanaqa aka bunda? Yurgani chi? 350. Mostovoz bormi? Yo'q. Motor xadavoylari chi? Motor xadavoylari. Joy joyda do'stlar 350 ming. Yurgan kraskasi aytildi. Yonlarida bor deb va mana sizlarga ko'rinishi, stoykalari holati. Ichki salon, patolog. Qayerda aka mashina? Shahrixon. Benzin yuradi? Shahrixonning mashinasi do'stlar, benzinga yuradi, gazlari bor. Nursulton ham yutib olibdi, ko'rdingizmi aka? Ziyonmes. Maladesli aka. Ha, bugun Shahrixonda bayram. Andijonda bayram. Mana do'stlar, ko'ringlar holati, kataloglari. Xullas Andijon o'g'loni UFC da. Puli qancha buni aka? 6.5. Bayram bayram deb bo'lsa, variantga berasizmi? Yo'q. Bartirchi. Ko'ramiz. Bank. Yo'q. Bartirni maslahat qilamiz do'stlar. Variant bo'lmaydi. Naqdga qancha qildi aka buni bo'lsa? Qilishapti aka. Nomeringiz? 94 004 0989. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin. Jigarlar telefon qilaveramiz.